Olumlu eslab turish uchun eng keraklik vositalardan biri o'zini o'tib ketgan yaqinlarini sifatini eslasin. Otasi qandoq odamini eslasin. Onasi qandoq odamini eslasin. Yaqinlaridan o'tganlarini eslasin, sifatlarini eslasin. Qandoq yaxshi odamlarini lekin o'tib ketdilar. Demak, bir kuni bizga ham navbat keladi. O'limni eslash uchun bemor ko'rgani borganda, janozaga, dafnga qatnashganda ibrat olsin. Yaqindagina zabardast, yerni yursa titratib yurgan, tutgan narsasini uzib olgan odam behol bo'lib yotibdi. O'zini oyog'ini o'zi ko'tara olmaydi. O'zini qo'lini o'zi harakatga keltira olmaydi. Og'ziga suv obora olmayapti. Nima bo'ldi bu? Demak, bu odam bunday holda ertaga biz ham shunday bo'lishimiz mumkin. Ne odamlar bor edi, yuvib tarab ambarga solib qo'yishdi, namozini o'qishga tayyorgarlik ko'ryapti. Qimirlamay yotibdi, uni yelkalariga qo'yib ko'tarib oborib tuproqqa topshirishyapti. Bularning hammasi ibrat. Har bir shunday holatni ko'rgan inson o'zini boshida ham shu borligini o'ylashi kerak. Janozaga borganda hiringlab uni buni gapirib, kulib, televizorda ko'rganini aytib, yana nimalarnidir aytish bu insonlikka mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa. Axir siz bilan bizga o'xshagan bir inson bu dunyoni tark qilib ketyapti. Vafot etdi, joni chiqdi, qimirlamay qoldi. Bugun u, ertaga biz. Buni o'ylash kerak. O'limni eslash, undan va'z nasihat olishni uslublaridan yana biri qabrlarni ziyorat qilish. Zotan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ham aynan shu hikmatni aytganlar. Kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fa ammal ana fazuruha fa innaha tuzakkirul mauta. Deganlar. Men sizlarni qabrlarni ziyorat qilishdan qaytargan edim. Ammo endi ularni ziyorat qilavering. Chunki ularning ziyorati o'limni eslatadi, dedilar. Islom yangi kelgan paytda hamma but sanamlarga topinishar edi. O'sha but sanamlarning hammasi deyarli qabristonga bog'liq edi. O'lgan odamlarni eslab turamiz deb shaklini qilib qo'yib yurib, vaqt o'tishi bilan ularni sanamga, butga aylantirish bo'lgan edi. Shuning uchun Rasul akram alayhisolatu vasallam Allohning amri bilan qabristonlarni ziyorat qilishdan man qildilar. O'sha ibodat esga tushmasin, yana yangilanib turmasin deb. Tavhid aqidasi kishilarning qalbida joylashib bo'lgandan keyin, endi tavhiddan chetga chiqishdan qo'rqish, xavf yo'qolganidan keyin yana qabrlarni ziyorat qilishga amr qildilar. Aytyaptilarki, ziyorat qilinglar, o'limni eslatadi. Qabristonni ziyorat qilishdan ko'zlangan maqsadlardan eng kattasi ziyoratchi qabristonni ziyorat qila turib, qabrlarni, o'limni eslab o'zi va'z nasihat olishidir. Qolaversa, duo, Fatiha, qiroati Qur'ondan o'rganlarga naf yetishi ham bor. Lekin haligi ziyoratchini haligi holda o'zidan demak ibrat chiqarishi nihoyatda muhim narsa. Shuning uchun qabristonda oldidan o'tayotganda duo qil, qabristonlarni ziyorat qilib tur deyishi shu. Haftada imkonini topganda qabristonga borib, yaqinlarini ziyorat qilib, duo qilish albatta juda foydali, yaxshi ish hisoblanadi. Sharti shuki, tirik odam ibrat olsin. Ana shunday islom ta'limotlariga amal qilib yurgan shoirlardan biri qabristonni ziyorat qilib turib aytgan ekanlar. Ashabul ajdasi antumu mislana bil amsi kuntumu layta sha'ri ma fa'altum arabihtum am khasirtum. Ey qabr egalari siz, kechagina bizdek edingiz. Qani endi men bilsaydim, yutdingizmi yoki yutqizdingiz? Haqiqatan
qabristonda hamma yotibdi. Podsho ham, fuqaro ham, boy ham, gado ham, erkak ham, ayol ham, olim ham, johil ham, hammasi yerni ostida yotibdi. Lekin ularni nima bo'lganini hech kim bilmaydi. Qaysinisi najot topdi, hech kim bilmaydi. Qaysinisi azobga qoldi, hech kim bilmaydi. Hali aytganimizdek, odam o'lishi bilan qiyomati qoyim bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vassalom bir kuni jamoatga chiqsalar, odamlar kulishib o'tiribdi. Haligindan bir oz sezdilarda, agar men bilgan narsalarni siz bilganingizda kulmasin dedilar. Ey bilib qo'yinglar, sizlar lazzatlarni parchalovchi o'limni ko'proq eslanglar. Lazzatlarni parchalovchi o'limni ko'proq eslanglar. Qabristonning yeri har kuni aytib turadi. Men tuproq vataniman. Men qabr vataniman. Men qurt qumusqa vataniman. O'zimni quchog'imga kelayotganlarni kutaman deydi. Agar mo'min banda, taqvodor banda qabrga qo'yilsa, qabr aytadi: "Marhabo. Xush kelding. Sen mening uchun o'zimni ustimda yurganlardan ko'ra afzalsan. Sen taqvodorsan, sen mo'minsan." Ana shunda qabr kengayadi. Mo'min bandaga jannatdagi joyi ko'rsatiladi va u osoyishtalik bilan qiyomat bo'lishini kutadi. Agar qabrga kofir, munofiq, osiy banda qo'yiladigan bo'lsa, xush kelmading. Marhabo emas senga. Sendan ko'ra men uchun ustimda yurganlar afzal. Deydi-da, bir qisqanda deydi, qovurg'alari mana bundoq bo'lib ketadi deb qo'llarini ko'rsatdilar. Dod soradi, faryod uradi, lekin hech kim eshitmaydi. Ana shunday holatda qiyomatni kutadi. Qiyomatda boradigan azob xonasini ko'rib kutadi. Shuning uchun ham o'tgan azizlarimizdan, ulug'larimizdan ba'zilari hovlilariga qabr qilib qo'yar ekanlar. Bir oz ko'ngillari qorayib qolgan bo'lsa, pokligidan his tuyg'ulari kamayib qolsa, o'sha qabrga tushib yotib o'zlarini o'lik holda sezardilar. Shuning uchun ham mashoyixlarimiz zikrdan oldin robitatul maut degan robitani chiqarganlar. Allohni zikr qilishga tayyorlanayotganda murid ko'zini yumib o'zini o'lgan hisoblaydi. Butun dunyodan ayrilgan hisoblaydi. O'lib harakatsiz Allohning huzurida turgandek bo'lganda ana shu maqomni his qilgandan so'nggina zikrini boshlaydi. O'limni eslash mana shu tariqa siz bilan biz mo'min musulmonlar uchun o'ta foydali bir ish bo'ladi. O'limni eslash, o'limni bo'yniga olish, o'limdan keyingi narsalarga tan berish bu dunyoda ibodat bilan, halollik, poklik bilan, amal solih bilan barcha insoniyatga, hayvonatga, nabotatga, jamoatga yaxshilik qilish bilan o'tishga chorlaydi. Ana shu ma'noda biz doimo o'limni eslab turishimiz, zinhor va zinhor bu narsani unutmasligimiz kerak bo'ladi. Ana shunda qalblarimizni pokligi bardavom bo'ladi. Doimiy ravishda taqvo saviyasida yuramiz. Bu dunyo va oxiratimiz uchun yaxshiliklarni ko'p-ko'p bahramand bo'lishimiz inshaalloh sababchisi mana shu, demak, o'limni eslash deb atalgan bir maqom bo'ladi.